Yusuf yılı yeterlenişini boş desem mikin, boş demesem mikin? 2024 yıldaki akreditasyondan sonra mani institutum ruhiyatdan utamasa, yani ruhiyatga kiritilmese, şunca tayinlangan vaqtim haqqi ketadi. Degan bahonalar bilan 3-4 oy meni yutqizding. Shu masalada bir necha bor murojaat qilinganda ham biz bor-bor takrorlagan edik. Ya'ni 2024 yılda katta ehtimol bilan institutlar ro'yxati faqat kengayadi, toraymaydi. Chunki logikani ishga solib o'ylasak ham, ESFMG bu monopoliya katta ehtimol bilan, demak, institutlar ro'yxati kengayadi, chunki kamaytirish institut ro'yxatdan chiqarib tashlash unga nevegadmi? Ya'ni pul masalasi bo'yicha ham juda ham ko'p talabgorlar agar imtihondan o'tadigan bo'lsa, unga faqat foyda bo'ladi. İkinci mesele, demek eğer bilimli sınaş meselesini siz ortaya koyduğun bu sezam, kaysi institutu okuşuyduğun kat'i nazar imtihanı topşarı oladığın adam, demek akli faaliyeti yeterli derecede adam hesaplanadı. Şu sahipli ESFMG için bunun ahamiyeti yok. Siz imtihan topşarı oladığın bulsanız, kaysi institutu bitirgeninizde umumen ahamiyeti yok. Şu sebeple bizden fikirleşimiz bu içe, demek katta ihtimal bulan institutlar, yani Özbekistan'daki hem institutlar, demek akreditasyondan o'tadi deb aytgan edik. Mana ko'rganingizdek 2024-yilga yetmasdan, demak xabar keldi, akreditatsiya demak bekor qilindi. Ko'rganingizdek, hamma talabalar, ya'ni davolash fakultetida o'qigan talabalar hammasi imtihon topshira olishadi endi. Ko'rganingizdek, faqatgina siz vaqt yutqizganingiz qoldi xolos. O'rtoqlar, hozirdan boshlab imtihonga tayyorlanishni boshlash kerak. Sababi hujjat masalalari to'g'ri kerak, lekin u ikkilamchi bo'lish kerak sizlar uchun. Asosiy muammo, agar siz davolash fakultetida o'qiyotgan bo'lsangiz, qaysi institutda o'qishingizdan qat'iy nazar imtihonga tayyor bo'lish asosiy siz uchun muammo bo'lish kerak. Ya'ni o'zi muammo, ya'ni eng qiyin narsa nima? Imtihonga tayyorlanishni boshlash va uni oxirigacha yetkazish. Shu ikkita masala sizni qiynashi kerak hozirgi paytda. San e'tiboring uchun, sani konsentratsiyang uchun bo'ladigan jangda san bor fokusini Instagram uchun, hujjatbozlik uchun va yana boshqa narsalar uchun emas, balki USMLga tayyorlanish uchun ishlat. Bor e'tiboringni, bor fokusini USML uchun qarat. Ana o'shanda san boshqalarni emas, boshqalar aynan sani kuzatishni boshlashadi.